Ну что ж, здравствуйте, уважаемые наши подписчики, это Цветочный дом Сирени. Мы пришли поздравить нашу любимую мамочку, а именно Зайна Попа, от имени сына Джамола и невестки Азизы. У нее, конечно же, день рождения не сегодня, а еще впереди, но мы пришли на день рождения, значит, невестки Софии, ей тоже мы подготовили вот этот прекрасный букетик, и наш любимый Хола Джон, а именно Райхона Хола, вот этот букет. От имени сына Джамола и Келинки Азизы мы еще раз поздравляем нашу любимую мамочку Зайнаб с ее замечательным праздником. Ведь сегодня такой замечательный день. Сегодня 1 октября 2020 года, день учителя. И мама самый первый учитель для своих детей. Цветочный дом Сирень любит вас и идет поздравлять. Поехали. Assalomu alaykum deymiz barcha kelgan mehmonlarimizga. Surpriz, surpriz, surpriz. Albatta, albatta kelinglar, kelinglar. Assalomu alaykum. Kiringlar, kiringlar mehmonjon. Kiringlar, kiringlar. Kelinglar, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum yana bir bor. Avvalambor mana shu ajoyib kun bilan sizlarni chin yuragimizdan tabriklaymiz. Bugungi adashmasam tug'ilgan kun sohibasi Safiya kelin, to'g'rimi? Assalomu alaykum. Chiroyli qarsaklar bo'lsin agar maroq qilmasa. Yana bizlarga onajonimiz, ya'ni Zainab onajonimiz kelinglar. Qani kishi, keling yaqinroq. Assalomu alaykum. Bu kishiga bir chiroyli qarsaklar bo'lsin. Avvalambor assalomu alaykum deymiz onajonimizga. Bayramlaringiz muborak bo'lsin. Bugun qanaqa bayram? Bugun mana shu oktyabr oyining 1-chi kuni. Bilamizki, 1 oktyabr kuni xalqaro ustozlar kuni. Onajonlarimiz birinchi bizlarni ustozimiz bo'ladi. Shu uchun albatta Zainab onajonimiz sizni albatta mana shu ustozlar bayrami bilan chin yuragimizdan tabriklaymiz. Ilohim baxtimizga sog' salom ajring deymiz. Ilohim farzandlaringiz baxtiga, nevaralaringiz, hamma kelgan mehmonu mezbonlar baxtiga sog' salom ajring deymiz. Bilamizki, tug'ilgan kuningiz hali bor, tug'ilgan kuningizga, lekin shunaqa vaziyat bo'lyaptiki, albatta bilasizmi kimni nomidan? Bilasizmi kimni nomidan keldik biz? Bilasizsa bir aytib qo'yinchi, kim nomidan keldik? O'g'lim nomidan. Albatta, albatta. Bir chiroyli qarsaklar bo'lsin. Ona hamisha yuragi bilan sezadi deyishardi. Men shunga ishonmasdim, lekin hozir mana yana bir bor mana shu narsaga amin bo'ldimki, onajonimiz to'g'ri deysiz, ya'ni o'g'lingiz Jamol aka nomlaridan. Va keliningiz Aziz kelin nomidan sizni chin yuragimizdan tabriklaymiz. Albatta, kelayotgan tug'ilgan kunlar bilan. Albatta, mana shu ustozlar bayrami bilan chin yuragimizdan tabriklaymiz. Bilasizmi, o'g'lingiz nima dedilar? Shu oyijonim yonida emasman, juda ham yuragim siqib ketyapti. Menga havo yetishmayapti dedilar, lekin onajonim mana jon jannatim dedilar. Ana shu onam borki dedilar, hayot go'zal dedilar. Mana shu onajonim uchun yashayapman, onajonim uchun nafas olayapman dedi. Shu mana shu gaplar bilasizmi, eshitib mana shu gaplarni o'zimni ham yuragim bir yoshlanib ketdi, ko'zlarimga yosh keldi. Chunki bilasizmi, sizni tarbiyangizga minnatdorchilik bildirdilar. Albatta aytdilarki, onajonimni oyoqlari ostiga boshimni qo'ysam ham kam dedi. Oyoqlari ostiga gullar sepsam ham kam, zebu zarlar sepsam ham kam dedilar. Albatta onajonim baxtimga hamisha sog' salomat bo'lsin. Hamisha yuzlaridan kulgu arimasin dedilar. Ilohim, Xudoyim, Allohim dedi, panohida o'zini asrasin dedi onajonim dedi. Onam dedi, meni jonidilar. Onam mening jannatim dedilar. Ilohim farzandlar baxtiga sog' salomat deydilar. Albatta bilasizlar, siz uchun onajonimiz uchun yo'q, farzandim gapiryapti, bu kishi ham tabriklayapti onajonimizni, to'g'rimi?
Onajon, keling men sizga albatta mana Jamol akamiz nomidan, aziz akamiz nomidan bir ajoyib she'r o'qib bersam, agar ruxsat bersangiz, mana shu she'rlarimni onajonimizga albatta bag'ishlaymiz. Yo'llarim ber. Men hamon esa izlanishdan. Hayot bo'ldi ma'nosiz. Siz esa xayolimda. Misl oppoq qush, tushlarim faqat siz haqingizda. Bahor ham to'rash qilar, siz yuragimning to'ri. Farishtam onam. Farishtam onam, yuzlaringizdan yog'iladi nur. Iltimos tark etmang mani, faqat yonimda turing. Hayot yo'llarida meni yolg'iz qoldirmang, afsus. Men sizni yaxshi ko'raman, siz biling shuni. Onajon, baxtimga hamisha sog' yuring. Onajon, baxtimga hamisha omon bo'ling. Onajon, baxtimga hamisha mana shunday chiroyli bo'lib, sog'-salomat yursangiz bas deb yuborlar mana shunday ajoyib she'rlarni. Bir chiroyli qarsaklaringizga Onajon, bilasizmi, bu dunyoda juda ham ko'p narsalar bor. Mana shu ilohim xonadonlaringizda eng avvalo xonadon. Mana shu xonadonda to'y tomosha bo'lsin, boshingiz to'ydan chiqmasin degan. Agar boshingiz og'risa, faqat shu nevaralaringizni albatta kulishidan, o'ynashidan og'risin deymiz. Hech qachon yo'llaringizda yomon kunlar bo'lmasin deymiz. Faqat to'ylarga o'rnaversin deymiz. Keling, mana shu ajoyib gul dastalar mana shuni yubordilar. Dedilarki, eng katta guldastani oyimga olib boring dedi, lekin rostini aytsak o'zim ko'tara olmadim, shuning uchun qo'limga yetgancha oldik mana shu gullarni. Onajonimiz qarsaklar ostida mana shu gullarni albatta sog'-salomat yuringiz, farzandlar baxtiga. Albatta yana bir ajoyib sovg'amiz bor, mana shunday chiroyli kavada Qur'on kitobi ham bor. Albatta onajonimizni Xudoim Alloh panohida asrasin deymiz, yomon kunlari bo'lmasin. Mana shu Qur'on kitoblar mana shu xonadan kiryapti, ilohim nur olib kirsin deymiz. Ilohim aytyapmanku, mana shu chiroyli dasturxonlik jarada ko'kin sochim bo'lsin deymiz. Ilohim hamisha farzandlar baxtiga sog'u salomat deymiz. Qabul qilasiz. Yana bir ajoyib sovg'amiz bor. Albatta mehmonimiz bola, mana bu arzimagan bo'lsa ham sovg'ani qabul qilasiz. Agar mana olib kelmasa, marhamat, o'zingiz bir ochib bemalol. Albatta iloji bo'lsa даже iltimos edi, tart qo'ysangiz ham yaxshi bo'ladi, to'g'rimi? Iltimos, yordam berasizlar, topsizlar. Ha, chiroyli qarsaklaringizni ayamaysizlar. Chiroyli, mana shunday bayramlar muborak bo'lsin deymiz. Muborak bo'lsin. Ilohim, hamisha mana shunday chiroyli bo'lib yuring deymiz. Hamisha farzandlar baxtiga sog'u salomat yuring. Bir chiroyli qarsaklaringizni ayamaysizlar. Yaxshi kunlaringizda oyijonimiz tatib yuring deymiz. Ilohim farzandlar baxtiga hamisha sog'u salomat yuring deymiz. Demak, albatta bu tabriklar Jamol akamiz o'g'illari nomlaridan, Aziza kelinimiz nomidan edi. Bu sizni birinchi tabrikda, chunki bilamizki onajonimiz bu mana shu xonadonni ham nima farishtasi desam ham adashmayman. Lekin bugungi asosiy sababchimiz ham bor. Albatta kelinimiz, yana bir bor to'ylar muborak, mana shunday tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin deymiz. Albatta Aziza opajonimizdan ham mana shunday ajoyib guldastalarni albatta berib olasiz, iloji bo'lsa agar. Tabriklaymiz. Yaqroq turasiz. Keling, yaqroq turing. Mana shu bir yoshlarimizga qarang. Yoshlarimizga o'zingizga ko'z qo'ygandek, to'g'rimi? Eng chiroyli juftlik desam ham adashmayman. Xudo xohlasa. Mana baxt o'tib yana ozgina qoldi. Mana shu yoshlarimizga Xudoim taolo birmas birdaniga ikkita egzak farzand bersin. Mana shu farzandlarni ota-onajon solih farzandlar ko'ringlar deymiz. Hamisha eng avvalo ota-onajonlarimizga, onajonlarimizga hurmat qilsangiz, qanday hurmat ko'rsatsangiz, kelajakda farzandlaringiz ham sizga mana shunday hurmat izzat qilishadi. Farzandlar baxtiga onajonimiz ham sog'u salomat bo'lsin. Imodan chiqyaptilar, adashmasam akamiz. Mana assalomu alaykum akajonimiz. Mana ko'rdingiz, keldik. Onajoningiz tabrikladik sizni nomingizdan. Niyatlar
niyatlaringizni, tilaklaringizni hammasini aytdik. Onajonimiz rostini aytsam, surprizdan ozgina shokka tushdilar. Lekin ilohim sizni baxtingizga, ukalaringiz baxtiga, barcha kelgan mehmonlar baxtiga sog'u salomat yursinlar deymiz onajonimiz. Yana bir bor tabrigimiz qarsaklar bo'lsin. Dastamiz bor, savol tug'iladi kimga? Demak, Rayhona xolajonimiz, qanlar Rayhona xolajonim. Assalomu alaykum. Xolajonimiz, sizga ham mana shunday chiroyli gullarni sovg'a qilamiz. Marhamat, qabul qilasiz. Bugun bayramda, bugun mana shunday ajoyib tug'ilgan kunda eng yaqinlar yig'ilishgan ekan, yana bir bor tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Xudo xohlasa, Xudo xohlasa yoshlarimizga nima tilaymiz? Keling, yoshlarimizga bir tilak bildiraylik. Mana shu yoshlarimiz hayot yo'llarida hech qachon hech qachon qoqilmasin, hech qachon yiqilmasin, hech qachon yig'lamasin deymiz. Agar mabodo hayotlarda qoqilsa, bu hayot deydilar, faqat pul va omadga qoqilsin deymiz. Agar mabodo yiqilsa, eng yaqin insonlarning bag'riga, onajonimiz bag'riga yiqilsin deymiz. Agar mabodo yig'lasalar, faqatgina mana shu ko'z yoshlar, baxt va sevinch ko'z yoshlari bo'lsa tilakdoshimiz. Ilohim yomon kunlaringiz bo'lmasin, to'ydan boshingiz chiqmasin. Qudachilik deydi, ming yilchilik bo'lsin, bordi keldilaringiz hech qachon uzilmasin deymiz. Yana bir bor to'ylar muborak, tug'ilgan kunlar muborak deymiz mana shu oilaga. Mana shu oilaga qarab havasim kelyapti. Qarang, yuzlaringizdan tabassum armayapti. Mana shunday hamisha qolinglar deymiz. Faqat yaxshi kunlaringiz bo'lsin deymiz. Endi esa bilasizlar, mana tabriklar deyik, juda ham ko'p chiroyli gaplar bo'ldi. Endi mana shu tabriklarni isbot qilish vaqti yetib keldi. Qanday isbotlaymiz, bilasizlarmi? Chiroyli, mana shu mayda davramiz bo'lsa ham, lekin raqslar bilan bir chiroyli qilib isbotlab berasiz. Marhamat, mehmonjonlarimizni, barcha kelgan albatta onajonlarimiz, bolajonlarimizni raqslarga chorlab olamiz. Ko'rgan kunlar muborak bo'lsin. Rahmat deymiz, rahmat. Chiroyli qarsaklaringiz aytamiz. Demak, onajonimiz yana bir bor albatta o'g'lingiz nomidan, jamolaga nomidan, aziz kelinidan, modadan, hamma kelgan yaqinlaringiz nomidan sizni tabriklaymiz. Albatta kelinimizni ham tabriklaymiz. Endi esa keling, bir istalik uchun albatta kelinimiz bilan birgalikda bir chiroyli rasm olish marosimi bilan nima qilsak iloji bo'lsa. Judayam chiroyli, judayam chiroyli. Marhamat, keling. Marhamat. Keling, o'tirib olasiz, mana shu yerda keling, yonlaringiz. Да.